Yo'qot bu jo'ngilingdan olib kelgan xotiningni. Onajon, buni yuzi qora bo'lganlar ko'ngli pok. Voy voy, hay buning bitta bitta tovug'imni yeb qo'ydi. Ya, bunaqa emas. Hey. Kam kam sep, kelinlar kam kam sep. Kamata, kamata. Ha, kamata, kamata. Hey. Buning hozir nima qildi? Ona bilan tilida rahmat deganda bu hurmat yuzasidan. Men narsalar o'rgatayotganimda kelin boshqa rahmat aytmang. Adagidada. O'g'lim, ko'rdingmi? Qishga chiroyli qilib o'tinlarni taxlayapti. Любой ga dars beraman-da. Shunday. Nima yasab qo'ydi bu? Nayzadaymi? Qo'shni, shu bizani tovuqcha sizlarga o'tib qolmaganmi? Agar sizlarga o'tgan bo'lsa, o'sha sovg'a sizlarga. G'iyrat topgan bu kelinini yo'qolsin bu yerdan bekor keldim mana shu yerga o'zi. Oo. Voy Juma, voy kelinim, ey, shashlik pishiryapsanmi? Evet. Ha? Voy. Zo'r, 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 gap yo'q. Ha? Nimagadir mushugim ko'rinmayapti, ya? Ona, mana mushugingiz mana bu yoqqa kirib ketgan. Men o'ylabmanki, ha, mayli. O'ylamay qo'yaveray.